Assalomu alaykum, video roligimizni kuzatib turayotgan do'stlar. Bugungi video roligimiz qon tomirlarida tromblar paydo bo'lgandan darak beruvchi 7 ta belgi bo'ladi. Va qo'shimcha tarzda sizlarga tromblar nima uchun xavfli va qay hollarda tibbiy tez yordam chaqirish kerakligini aytib o'taman. Sizda hozir aytib o'tmoqchi bo'lgan belgilarim agarda kuzatilsa, siz darhol tibbiy tez yordamga telefon qilishingiz kerak bo'ladi. To'satdan nafas olish qiyinlashib, kislorod yetishmasa, yo'talganda yoki chuqur nafas olganda ko'krakda og'riq kuchaysa, yo'talganda qon bilan balg'am ajralib chiqsa, gapirishda qiyinchilik yuzaga kelsa, ko'rish qobiliyati yomonlashsa, ko'z oldida tuman, bulutday narsalar paydo bo'lsa va qon bosimi keskin pasayib ketish kuzatilsa, bosh aylanishi, hushdan ketish sodir bo'lsa, yuqorida aytib o'tganimdek, tezda tibbiy tez yordamga telefon qilib, uni ogohlantirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Tromblar paydo bo'lganini bilishning birinchi belgisi. Oyoq yoki qo'lda shish paydo bo'ladi. Shish tromblar hosil bo'lgan joyda paydo bo'lishi yoki butun a'zoga tarqalishi mumkin. Bunday holatda faqatgina sizda bitta qo'l yoki oyoqgina zararlanadi. Ikkinchi belgi oyoq tomirlari tortishishi. Muntazam ravishda bo'ladigan tomir tortishishi qon aylanishining yomon alomatlaridan darak beradi. Tromblar ham bunga sabab bo'lishi mumkin. 3-chi belgi. Oyoqlarning to'satdan og'rishi. Bu tomirlar trombozning asosiy belgilaridan biri bo'lib hisoblanadi. Ko'pchilik ayol va erkaklarda bu belgi birinchi bo'lib namoyon bo'ladi. Mushaklardagi og'riq, qon aylanishi, o'tkir buzilishining deyarli yagona belgisi bo'lib hisoblanadi. 4-chi belgi teri rangidagi o'zgarishlar. Bu ham ko'pgina ayollarimizda ma'lum bo'lib hisoblanadi. Tromblar qonning normal aylanishini qiyinlashtiradi. Natijada qon tomirlarining bir qismi bilan qon ta'minlab bermaydi. Ba'zilari esa aksincha uning yetishmasligidan aziyat chekadi. Bu teri rangidagi o'zgarishlarga ham namoyon bo'lishi mumkin bo'ladi. Zararlangan a'zolarga qizil yoki ko'k rangda, boshqa joylarga esa aksincha oqish rangda bo'ladi. 5-chi belgi teri haroratining o'zgarishi. Tromblar paydo bo'lgan sohada teri muntazam ravishda qizib ketadi va qichishadi. Buni harorat ko'tarilganda teriga teginish orqali sezishimiz mumkin bo'ladi. 6-chi belgi. Bu ko'pincha ayollarimizda kuzatiladigan belgi bo'lib hisoblanadi. Ko'ngil aynishi yoki qayt qilish. Agar doimiy ravishda ko'nglingiz aynib, behuzur bo'layotgan bo'lsangiz, bu mezenterial tomirlar trombozining alomati bo'lishi mumkin. Agar qayt qilganda ham yengillik sezmayotgan bo'lsangiz, ko'ngil aynishi davom etsa, bunda tomirlar tromblari 7-chi belgi. Oshqozon to'xtovsiz og'risa yoki og'riq ovqatdan keyin anchagina kuchaysa, bu ham trombozning belgisi bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, bunday hollarda diareya va qorin shishi ham kuzatilishi mumkin bo'ladi. Yuqorida aytib o'tgan belgilarim sizda kuzatilsa, ya'ni attigina bittaginasi ham kuzatilsa, iloji boricha tezroq terapevt bilan maslahatlashing. Shifokor tekshiruv o'tkazadi, alomatlar haqida so'raydi. Kerak bo'lsa, sizni tor soha mutaxassisi, fleblog yoki qon tomirlar jarrohiga yuboradi. Bu sizning hayotingiz uchun juda ham kerakli bo'lib hisoblanadi. Har doim qon tomirlari tekshiruvdan o'tib turishni tavsiya beraman.
Video roligimiz sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lishni, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni va savollaringizni yo'llab qolishingizni so'raymiz. Xayr, sog'omon bo'ling.